Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Oldi bilan xabarlarimizning asosiy mazmunlarini tanishtiramiz. Xalqaro kechirim tashkiloti Uyg'urlar haqida eng yangi tekshirish dokladini e'lon qildi. Sharq Turkistondagi maktablar atalmish emgak tarbiyasi sinoq o'rinlariga aylantirilmoqda. G7 yig'inida Uyg'ur majburiy emgak masalasi tilga olindi. Iroqning Mosul viloyatida 2 kollektiv mozorliq tepildi. Sog'lomlik haqida Tövəndə dehqonlar xabarlarımızdan təfsili məzmunları basın. 10 iyun günü Xalqaro kechirim tashkiloti biz guya urush maydonidagi dushmandek bo'lib qoldik. Xitoyning Sharq Turkistondagi musulmonlar qaratgan keng ko'lamli tutqun qilish, tan jazosi berish va ziyonkashlik qilish qilmishlari mavzuliq bir muhim dokladini e'lon qildi. Doklad texi oshkora o'tirg'i chiqib boqmagan shohidlarni o'z ichiga olgan 100 dan ortiq kishini ziyorat qilish, tadqiqot materiallarini yig'ish va sun'iy hamroh ko'rinishlari asosida tayyorlangan bo'lib, inglizcha, uyg'urcha, turkcha, ispancha, indoneziyacha, arabcha, xitoycha qatorliq jami 13 xil tilda e'lon qilingan. Texi yaqin oyoqlashgan Uyg'ur sud kollegiyasida har qaysi shohidlarning bergan guvohliklaridagi qo'rqinchli realliklar dunyoni larzaga solayotgan mushu kunlarda e'lon qilingan bu doklad Xitoy hukumatining Uyg'urlarga yurgizayotgan jinoyatlarining ko'lami va darajasini yana bir qatam dunyoga namoyon qildi. 10 iyun günü mazkur dokladning e'lon qilinish munosabati bilan o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Xalqaro kechirim tashkilotining bosh kotibi Agnes Kalamart so'z qilib, 2017 yildan buyon Xitoy hukumati atalmish terrorlik qarshi turish nomida Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq va boshqa musulmon millatlarni zo'r ko'lamlik va sistemali holda xo'rladi. İnsanlar tortayotgan zulm intayin og'ir va hali hamma davom qilmoqda. Xitoy hukumati bu qilmishlarni yushirish uchun barliq amallarni qo'llandi. Tanqidlarni jimiqtirib, Birleşken Devletler Teşkilatı'na a'zo davlatlarni harakat qo'llanishdan cheklash ko'rindi. Biroq bular haqiqatni yo'riqlikka chiqarishdan to'sib qololmadi degan. U yana o'tgan 20 oy jarayonida olib berilgan tadqiqotlar natijasida Xitoy hukumati tutqun qilish, qiyin qistoqqa ilish va ziyonkashlik qilishdan iborat insoniyatga qarshi jinoyatlar bilan shug'ullangan deb xulosa chiqarilganligini bildirdi. Xalqaro kechirim tashkilotining dokladida Xitoy hukumatining tutgan yo'li terrorlik tahdidiga qarata qonunliq inkos qaytarish bo'lmasdan, balki kollektiv holda Sharq Turkistondagi xalqlarning diniy e'tiqodi va Türkiye musulmonlik etnik madaniyat kimligi, urf-odatlarini tub yiltizdan yo'qotish niyatini oshkorlab bermoqda. Xitoy hukumati davlat e'tirof qiladigan ateistik ko'z qarashlarni diniy e'tiqod va ibodatlarning o'rniga qo'yishni maqsad qilgan bo'lib, eng oxirida bu asonliq millatlarni majburiy assimilyatsiya qilish orqali o'xshash bir tilga, madaniyatga ega ham Xitoy Kommunist partiyasiga har doim sodiq bo'ladigan birlikka kelgan Xitoy millatini barliq keltirishni nishon qilgan deyilgan. Xalqaro kechirim tashkilotining krizisga taqobil turish maslahatchisi Jonathan Lobning muxbirlarni kutib olish yig'inida bildirishicha, bu organ doklad uchun 100 dan ortiq kishini ziyorat qilgan bo'lib, ularning ichida 55 nafari lagerda yetib chiqqan shohidlardan tarkib topgan bo'lib, ularning ba'zilari hozirgacha o'tirg'i chiqib boqmagan shohidlar ekan. Doklad faqatla o'tgan 4 yil mobaynida Xitoy hukumatining Uyg'urlar qaratgan keng ko'lamda tutqun qilish, qiyin qistoq, yuqori texnikalik nazorat qilishdek ziyonkashliklarni xotirlab qolmay, balki Xitoy hukumatining o'z qilmishlarini yo'shirish uchun qo'llangan vositalar ustida nuqtaliq to'xtalgan. Dokladda ziyorat qilingan boshqa nurg'un guvohchilar Sharq Turkistondagi xalaqanchi tutqun, eg'ir va ochiq-oshkor kamsitish siyosatlari, lager ichidagi inson qalbidan chiqqan qiyin qistoq qatorliqlar haqida guvohlik bergan bo'lib, ularning bayonlari doklad tafsili o'rnagan. Doklad oxirida Xitoy hukumati Birleşken Devletler Teşkilatı Kishilik huquq kengashi, Kishilik huquq oliy komissarligi, Birleşken Devletler Teşkilatı Xavfsizlik kengashi, Birleşken Devletler Teşkilatı umumiy kengashi, Birleşken Devletler Teşkilatı sekretari va xalqaro jamiyatga ayrim holda qilishga tegishli ishlar haqida taklif bergan. Mazkur dokladda hujjatlashtirilgan insoniyatga qarshi jinoyatlar va boshqa og'ir kishilik huquqi daxli taruz qilish qilmishlari ustidan mustaqil va unumli tekshirish talab qilinib, Birleşken Devletler Teşkilatı Kishilik huquq kengashi yoki Birleşken Devletler Teşkilatı umumiy kengashi mustaqil xalqaro mexanizm qurib, Sharq Turkistondagi jinoyatlarni xalqaro qonun asosida tekshirishi va boshqa jiddiy kishilik huquq zo'ravonligi va xo'rlash jinoyatlarini sodir qilgan gumondorlarni tepib chiqish orqali ularning javobgarlik surishti qilinishi kerak deb ta'kidlangan. 160 batdan tarkib topgan mazkur dokladda barliq guvohchilarning bayonlari, lagerlarning ichi va uning ichida yuz berayotgan qiyin qistoqlar tasvirlangan sezma rasmlar va sun'iy hamroh ko'rinishlar qatorliqlar o'rnagan bo'lib, bugungacha bu vaqtda e'lon qilingan zo'r hajmlik muhim dokladlarning biri bo'lib hisoblanadi ekan. Xitoy Kompartiyasi Aqsu va Aral shaharlarini atalmish emgak bilan tarbiyalashdagi o'rta boshlang'ich maktablarga kengaytirish planining dastlabki sinoq rayoni qilib ketgan. Atalmish Uyg'ur Abnum rayonlik partikom bu yil mart oyida har qaysi oliy va o'rta boshlang'ich maktablarga o'qitish tushirib, o'quvchilarni atalmish emgak bilan tarbiyalash talab qilgan.
Bu Xitoy xalqarada Uyg'urlarni qo'l emgakka selish bilan ayblanayotgan Xitoy hukumatı hamda o'quvchilarni emgak bilan tarbiyalash nomida paxta uzishga salamdi degan gumon paydo qilgan. Xitoy Kompartiyasining atalmish Xinjiang paxtasi majburiy emgakka chetishlik bo'lganligi uchun xalqarada danglik shirkatlarning embargosiga uchrab, rayondagi Xitoy to'qimachilik korxonalarini qiyin ahvolga tushirib qo'ygan. Aqsu gazetining 10-iyun xabar qilishicha, Xitoy Ma'rif ministrligi Aqsu bilan Aral shahrini emgak bilan tarbiyalash dastlabki sinoq rayoni qilib tanlagan. Aqsu shahridagi ma'rif tarmoqlarining bir mas'uli Xitoy doiralarining bu qarorini atalmish xizmatining muayyanlashtirilganligi deb ko'rsatib, bu jihatga aloqador mexanizmni mukammallashtiradiganligini bildirgan. Biroq buning qanday mexanizm ekanligini tilg'amagan. Aqsu gazetining bildirishicha, Xitoy Ma'rif ministrligi 96 nahiyani emgak bilan tarbiyalash sinoq nuqtasi qilib ketgan bo'lib, Aqsu bilan Aral shularning ichidagi dastlabki sinoq o'rinlari ekan. 13 iyun yakshanba kuni Angliyada sanoatlashgan davlatlar G7 boshliqlar yig'ini oxirlashgandan keyin e'lon qilingan bayonotda Tayvan bo'g'izidagi tinchlik va muqimlikning muhimligi, majburiy emgak, Sharq Turkistondagi kishilik huquq, Hong Kongning erkinligi va yuqori darajadagi avtonomiya va Xitoyga munosabatlik boshqa masalalar tilga olingan bo'lib, tashqi dunyoning diqqatini qo'zg'adi. 13 iyun yig'in oxirlashgandan keyin 7 davlatning rahbarlari birlikda e'lon qilgan xitobnomada demokratik qimmat qarashini asos qilib, klimat o'zgarishi, G7 davlatlari va boshqa davlatlarda tor bexatarlik ul aslahalar qurilishi va Xitoy virusining oldini olish tadbirlari qatorliq bir qator muhim masalalarda hamkorlashadiganligini dalilladi. Aloqador amaldorlarning mustaqillik gazetida Amerika prezidenti eng oxirgi birlashma bayonotda necha million Uyg'ur musulmon keng lager sistemasida tutib turilayotgan Sharq Turkistondagi majburiy emgakni ayblashni umid qilganligini, Angliya, Kanada va Fransiya prezidentlarining Baydenning kishilik huquq va Uyg'ur majburiy emgak masalasida Xitoyni ayblash maydonini asosan qo'llaydiganligini, Germaniya, Italiya va boshqa Yevropa ittifoqi rahbarlari bu masalada ikkilanayotganligini bildirgan. Mazkur yig'inda nomrod davlatlarning ul asla planiga mablag' silib, Xitoyning kunsir kuchayotgan ta'siriga taqobil turish, Afrikadagi temir yo'l va Osiyodagi shamol elektr stansiyalariga mablag' selish masalasida o'rtaq fikr birligi hosil qilinishi mumkin ekan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti mutaxassislari va kishilik huquq tashkilotlarining mo'ljallashicha, Xitoy asosligi Uyg'urlarni tashkil qilgan 5 milliondan ortiq kishini atalmish qayta tarbiyalash markazi nomidagi jazo lagerlariga tashlagan. Uningdan boshqa yana necha 10 minglagan kishilarni Xitoyning boshqa joylaridagi zavodlarga yo'tkab, qo'l emgaklarga solgan. Ma'lum bo'lishicha, Amerika hukumatining bu navbatlik G7 oliy darajaliklar uchrashuvida Uyg'urlar qartilgan majburiy emgak masalasini o'tirib qo'yishi intayin muhim ahamiyatga ega ekan. Iroq shahid tuqqanlar idorasi mas'ullaridan Ziyo Karim matbuotlarga bergan bayonotida ikki kollektiv qabrining Musul viloyatining g'arbidagi Badosh turmasiga yaqin joydan topilganligini bildirgan. Kollektiv mozorda taxminan 500 jasadning topilganligini eskartgan Ziyo Karim, ziyonkashlik uchirg'uvchilarning 2014-yili Daesh tomonidan bu shahar ishg'ol qilinganda o'ldirilganligini, xalqaro yordam tashkilotlarining qo'llashi bilan 123 jasadning chiqarilganligini, shuningga o'xshash kollektiv mozorlarning yana Talofar va Sinjar noyisidan topilganligini bildirgan. Musul valisi Najim Joybori Musul yezilarida nurg'unlagan kollektiv mozorlarning borligini va bularni o'tirg'i chiqarish uchun Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va Iroq hukumatining aralashish kerakligini talab qilgan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti tomonidan 2018-yil 5-noyabrda e'lon qilingan dokladda Iroqda ilgari Daeshning kontrolligidagi rayonlarda minglagan ziyonkashlik uchirg'uchining jasadi ko'milgan. 200 dan ortiq kollektiv mozor topilganligi qayd qilingan. Daeshning 2014-yildan 2017-yilgacha bo'lgan oraliqda Iroqda nurg'un joyni egallab olganligi eskartilgan dokladda yana terrorlik tashkilotining xalqaro kishilik huquqni sistemali qoldi deb sanna qilganligi, urush jinoyati va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligi, shundaqla irqiy qirg'inchilik qilgan bo'lishi mumkinligi ta'kidlangan ekan. Terrorlik tashkiloti Daesh 2014-yili Iroqning Musul, Salohiddin va Anbar viloyatlarining hammasini, Tiyala va Karkuk viloyatlarining bir qismini ishg'ol qilgan bo'lib, bu rayonlar bir necha yil ichida tashkilotdan qaytarib olingan. Vitamin D uzundan buyon izchil holda muskulning kuchini oshirdi deb qaralib kelgan. Ammo uning muskulning kuchliligi bilan munosabatli ekanligi aniq bo'lmagan bo'lib, amaliyotda vitamin D kamchil bo'lsa muskulning iqtidorini tuvallatib yetishi mumkin. Yaqinda Avstraliyadagi bir turlik tadqiqotda ko'rsatilishicha, vitamin D ning saviyasi yetarli bo'lmasa, muskul hosil qilgan energiya ozayib, muskul iqtidorining nacharlashishini keltirib chiqaradi ekan. Yashanganlarda vitamin D kamchil bo'lishdan saqlanish muskul iqtidorini saqlashga foydali bo'lib, yosh bilan munosabatlik bo'lgan muskullarning chekinishini ostilatib, muskul ozayish kesili, so'ngak muskulning sifati tuvallash va kuchini yo'qotish qatorliq xavflarni tuvallatib, yashanganlarning so'ngak masalalariga yo'liqishini oldini oladi. Vitamin D quyosh nuri vitamini deb ataladi.
Haftada qaqlanish vitamin D'ni hosil qilishga foydali. Vitamin D'ni to'liqlashda doktorning ko'rsatmasi bo'yicha quvvat to'liqlash dorisi ichgandan sirt, beliq, tuxum seriqi, pishloq va mogo qatorliq yemaklarni ko'proq iste'mol qilish kerak. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.